Hammaga assalomu alaykum. Bugun staking haqida gaplashamiz. Nima deb o'ylaysizlar? Giftlarga, Telegram giftlariga birinchi bo'lib staking qayerda, qaysi marketplace'da paydo bo'lgan deb o'ylaysizlar? Portalsdami yoki MRKTda deb o'ylaysizlarmi? Agar ikkalasidan bittasini tanlagan bo'lsanglar, adashasizlar. Chunki birinchi bo'lib staking o'zi tunnelda paydo bo'lgan. Hozir, masalan, ko'rsanglar bo'ladi, tunnelda staking o'lgan. Конкретно o'lgan, yo'q desa ham bo'ladi. Xo'p, nima demoqchiman bu bilan? Endi mana MRKT bilan MRKT mana ko'rsanglar bo'ladi, 77% va Portalsda hozirgi paytda 146% beryapti stakingdan. И bugun biza mana shu ikkita marketni stakingi kelajagi haqida gaplashamiz. Nima bu, qanday bu, qanday foydalanish kerak va nima kutyapti bizani? Qani bo'lmasa, ketdik, boshlaymiz. Videoni boshlashdan oldin bitta muhim informatsiya. Man videoni oxirrog'ida kalkulyatsiya qilganman, полностью uchta marketni haqida обзор qilib bergandan keyin. Nima demoqchiman? Bu juda muhim narsa kalkulyatsiya. Videoni oxirigacha полностью ko'rmasanglar ham, lekin mana shu oxirini хотя бы qisman ko'rganingizdan keyin, tushuncha hosil bo'lgandan keyin kalkulyatsiyaga o'tib полностью ko'rishlaringizni maslahat beraman. Bu juda muhim. Usiz shuncha o'zi qiladigan narsalarni foydasi yo'q. Oldindan ham nima uchun hozir o'shani olib qo'yishim mumkin edi. Mana bu joyga qilish ham foydasi yo'q, chunki sizlar tushunmaysizlar agar o'zi boshini tushunmasanglar. Hammaga katta rahmat. Videoni ko'raveramiz дальше. Xo'p, staking o'zi nima degani? Staking deganda endi sizlar o'zlaringizni giftlaringizni marketga kiritib qo'yasizlar va sizlarga protsent, то есть mana shu kiritilgan summadan protsent sekin-sekin tushadi. Masalan, hozirgi paytda Portalsda 146%. 146% bu yillik foiz, yillik. Oylik emas. То есть bir kunda, bir oyda bo'lib ketadigan anaqa narsa emas. Lekin сразу bitta sizlarga spoiler beraman. Vaqtlari shunaqa bo'lganki, что bir kunda butun giftni puli chiqadi. То есть bir kunni ichida agar giftingiz stakingda bo'lib turgan bo'lsa, полностью uni puli chiqadi. Ham giftingiz ham qo'lingizda qoladi. Даже shunaqa momentlar ham bo'lgan. Bu haqida gapirib beraman bu haqida. Faqat bu hozir emas, tunnelda bo'lgan bu narsa. Tunnelni очереди kelgan paytda gapirib beraman. Undan oldin kelinglar, hozir Portals haqida полностью разобраться qilib olaylik. Xo'p, demak, sizlar giftlaringizni olib kirasizlar, 146%. Bu lekin сразу aytish kerak, mana ko'rsanglar bo'ladi, bu плавающий процент. То есть nima degani? Statisический emas. Bu degani protsenti qimirlab turadi. Masalan, odamlar gift ko'p olib kirib qo'yishsa, protsenti tushadi. Kamaytirishsa, protsenti ko'tariladi. Yoki Portalsni o'zi hozirgi paytda, endi o'zi Portals haqida gaplashyapmiz-yu, ko'proq ishlashni boshlasa, protsenti ham ko'payadi. Bu yerda yana bitta qiziq narsa bor, informatsiyalar. Demak, sizlarni stakinglaringiz mana bu yerda, sizlarda qancha ton staking qilingan. O'zi minimal summa staking uchun 10 ton bo'ladi. Mana ko'rsanglar bo'ladi. Yana 327 ton qo'shing deyapti mana bu summaga, общий 10 ton bo'ladi. Minimal staking qilish uchun общий sizlarda 10 tonlik giftlaringiz bo'lishi kerak. Xo'p, va limit bor. Limit degani bu maksimal staking 50 ton. Buni o'zi kattalashtirsa bo'ladi. Uning uchun mana bosib o'qisanglar bo'ladi. Mana ko'rsanglar bo'ladi: "Выполняйте ежедневные задания, чтобы разблокировать больше". То есть nima qilish kerak desa, oddiyroq qilib aytganda, sizlar конкретно giftlaringiz bilan yoki mana bu toncoinlaringiz bilan, profilingizda toncoin bo'lsa, qanday пополнять qilish haqida полностью Portals haqida video qilganman. Tepada o'ng tomonda chiqadi, ko'rsanglar bo'ladi. Qaranglar, уже 128 bo'pti. То есть hozirgina ko'tarildi. Xullas, Portals bo'yicha tushuntirib berdim. И unutmaymiz, giftni kiritish uchun 25 ta yulduz, chiqarish uchun adashmasam 0,2 edi. 0,25 ekan. Bolalar, juda muhim bitta narsa. Bu yerga kirib stakingni aktivatsiya qilib turish kerak. Agar shundoq kiritib, bir marta aktivatsiyani bosib, shu bilan unutsanglar, vaqt o'tib staking avtomatически o'chiriladi и sizlarda staking bormaydi. То есть nima demoqchiman? Tez-tez kirib qarab turinglar. Xo'p, и yana bitta juda muhim, juda bitta qiziq narsa bor. Portalsni o'zida Tonda ham staking bor. Agar gift emas, именно Toncoin'ni o'zini staking qilaman desanglar ham возможность bor. Mana ko'rsanglar bo'ladi. Bu yerdayam xuddi o'sha gap, bu yerdayam o'sha 10 tondan boshlanadi. Bu yerdayam o'sha aktivatsiya qilib turishlaringiz kerak bo'ladi. И yana bitta juda muhim narsa borlar. Stakingdan olish uchun, pulni получить qilish uchun kamida 1 ton bo'lishi kerak. Xo'p, mana MRKT. MRKTda bizada уже ko'rsanglar bo'ladi, bu yerda 76%. То есть уже kamroq. 76% nima degani? Agar mana shu 76% tursa agar, keyingi yil xuddi shu payt, masalan, deylik, 100 toningiz bor, 100 tonlik giftingiz bor, hech nimani narxi o'zgarmasa, protsentlar o'zgarmasa, keyingi yil xuddi shu payt, xuddi shu kun 76 ton qo'shilgan bo'ladi balanslaringizga. Masalan, 100 toningiz bor edi, 76 ton qo'shildi degani. То есть yillik 76%. Bu ham плавающий, bolalar, qimirlab turadi. Bu yerdayam ko'payishi bor, kamayishi bor. Masalan, boshida вообще ko'p edi, 300% edi. Hozir уже salgina kamaygan. Portalsdayam boshida juda ko'p bo'lgan. Keyin резко tushib ketdi, реально aytaman, bir вообще 10% larga ham tushib ketuvdi. Mana hozir yana ko'tarildi. Nima uchun ko'tarildi? Chunki хайп bo'lib hamma kirdi, aktivatsiyani bosdi hamma и shu bilan unutdi. U odamlarda avtomatik deaktivatsiya bo'ladi. Deaktivatsiya bo'lgandan keyin ularniki o'chadi и sizlar aktivatsiya qilsanglar, ularni доход i sizlarga boradi. Tushundingizlarmi? И shuning uchun ham protsenti hozir oshgan. Qaranglar, даже mana bu yerda MRKTda yozib qo'yilgan ekan, har hafta yangidan bo'ladi, yangi bitta sikl bo'ladi. Har hafta sizlar ishtirok etishlaringiz kerak degan deyapti. Mana qaranglar, mana bu yerda yozib ham qo'yilgan ekan. Нужно активировать staking снова, ko'ryapsizlarmi? Qaytadan. Qaranglar, yana bitta juda qiziq narsa bor ekan MRKTda. Agar giftingizni boshida, bunday haftani, masalan, boshida siz aktivatsiya qildingiz и undan keyin, masalan, deylik, giftlaringizni sotdingiz, chiqardingiz yoki же mana bu o'yinga stavka qilib kuydingiz, то есть yo'qotib qo'ydingiz. Endi bu yerda ham qimorli joylari bor-u, masalan. Baribir ham giftingiz hisoblanadi, то есть отмен bo'lmaydi. Marketda, masalan, deylik, gift olmoqchi bo'lsanglar, yonida mana bunaqa belgisi bo'lar ekan, agar stakingda уже kimdir tomonidan qo'yilgan bo'lsa. То есть sizlar уже qo'yaman desanglar, keyingi hafta faqat qo'yib bilasizlar. Keyingi hafta emas, mana bu taymer tugagandan keyin, masalan, 5 kun va 5 soatdan keyin. И bu yerda qaranglar, limit hech qanaqa yo'q. Вывод ga ko'ryapsizlar. Момент qanaqadir kopeyka yig'ilgan bo'lsa ham, mana chiqarsa bo'ladi deb aytilgan. Xo'p, yana bitta muhim narsa borlar. Agar stakingga gift qo'ysanglar, общий aytyapman, MRKTga ham, Portalsga ham tegishli, giftlaringiz hech qanaqa blok, ban yemaydi. Tushunyapsizlar? U turaveradi profillaringizda. Просто turadi. Xohlagan paytlaringiz chiqarasizlar, ishlatasizlar, sotasizlar. Masalan, MRKTda даже sotsanglar ham, u baribir stakingga kiritib qo'ygan bo'lsanglar sotishlaringizdan oldin, u turaveradi stakingda. То есть hisoblangan bo'ladi. Xo'p, MRKT bo'yicha ham gaplashib bo'ldik. Endi sekin-asta tunnelga o'tamiz. Qaranglar, bu yerda ham ko'rsanglar bo'ladi, staking bor. Endi bu qo'shimcha odamlarga aytyapman. Endi hozirgi paytda ko'rsanglar bo'ladi, mana APR, o'sha narsa, protsent bu yerda уже 0. То есть вообще hech nima yo'q. Keyin salgina sistema haqida gaplashib beray, siz gapirib beray sizlarga. Masalan, portal bilan MRKT qanday ishlaydi? Ular foydasidan, deylik, nimadirdan foyda qildi. O'sha foydasidan sizlarga beradi. То есть protsent beriladi. Staking bilan qaytarib olsanglar bo'ladi. Masalan, nimadirdan foyda qildi, там любой narsadan bo'lishi mumkin и sizlarga o'sha foyda bilan bo'lishadi. Tunnelda esa boshqacha tema bo'lgan. Bu yerda odamlar o'zlari stakingga pul tashlashgan. Mana ko'rsanglar bo'ladi. Bu yerda odamlar o'zlari mana boostni bosib, ton kiritishgan. Tonmi yo mana bu tunnelda tokenmi yoki USDTmi, farqi yo'q. И mana shu bilan o'sha pul mana bu odamlarga, mana bu qaranglar, bu yerda ko'rsatyapti. 254 ta sigaret, masalan, stakingga qo'yilgan. Mana summasi, hozirgi kurs bilan taxminiy summasi. И o'sha pul mana bu yerga boost qilib tashlanadi. Bu yerda o'sha odamni kim tomonidan, necha kunga, necha pul tashalgani chiqar edi. И то есть profil reklama bo'lar edi o'sha payt. Bu bilan и плюс mana bu giftni, то есть hozirgi paytda mana bu sigaretlarni narxini ko'tarasdi. Nima uchun? Chunki bu narsa, masalan, qilsa, odamlar ko'proq sotib oladi и bu yerga tashiydi. Chunki protsenti ko'payadi-yu. Bu yerda ishonasizlarmi, yo'qmi, biz реально aytaman, manda bir kun ichida Не то что narxi chiqqan, даже 2 barobarga man plyus qilib olganman bir kunni ichida. Bu juda такой необычный informatsiya beryapman stakingdan. Manda nima bo'lgan? Manda tortlar bo'lgan. Именно o'sha payt tortlar, qaranglar, nima bo'luvdi. O'sha payt juda katta хайп ketuvdi. Qaranglar, bu yerda o'zi tunnelda hamma giftda staking yo'q. Mana, ko'rishinglar bo'ladi. Faqat mana shu giftlarga staking bor. Masalan, sigaretlarga, Durovni anaqasi, ana Ion Game'larga, mana bu tortlarga. Shuning uchun mani tortlarim juda ko'p, chunki man shunga staking qilganman. Mana bu ham manda ko'p, chunki man staking qilganman. И Toilet Club degan narsa bor. Bu giftlar foni, именно любой gift bu yerga kiradi, lekin faqat mana bu profilida yo unitaz bo'lishi kerak yoki туалетная бумага bo'lishi kerak. Mana bu yerda ham 826 ta gift qolgan. Eslayman, vaqtida 16 mingtadan ham ko'p gift bo'lgan mana shu yerda. И eng katta прибыльный, eng ko'p pul beradigan bittasi ham mana shu Toilet Club bo'lgan. Реально aytaman. Masalan, o'sha kuni yaxshi eslayman. Homemade cake'da, masalan, deylik, 10 ta tortim bor, общий summasi, masalan, deyapman, 100 ton. O'sha kuni homemade cake'da manda balansimga 100 ton qo'shilgan. 100 ton, tushunasizlarmi? Masalan, 10 ta tonim ham, 10 ta tortim ham turibdi. И plyus ustiga 100 ton qo'shilgan. Shunchalik protsenti kattalashib ketganki, что bir kun ichida полностью man giftlarimni, mana shu giftlarimni hammasi narxi chiqqan tonda. Tushunasizlarmi? И man tortlarim ham o'zimga qolyapti. Lekin mana bu toiletda esa faqat anaqa emas, даже 2 barobar, 2x bo'lgan. Masalan, homemade cake'da faqat narxi chiqqan bo'lsa, bu yerda 2 barobar ko'p bo'lgan. Masalan, deylik, bu yerda 10 ta gift, har xil, deylik, gift, lekin foni o'sha 10 tasini ham tualet. Bu yerda ham narxini taxminiy, deylik, 10 ton, endi osonroq bo'lishi uchun, hisoblash uchun aytyapman. Xo'p, 100 ton общий summa, lekin o'sha kuni manga именно toiletnikidan 200 ton qo'shilgan. Tushunyapsizlarmi? Balansga 200 ton Toilet Clubni giftlaridan. Masalan, 100 tonlik gift qo'yganman, lekin manga esa bir kun ichida, tushunib turibsizlarmi? Bir kun ichida 200 tonli narsa qo'shilgan. Tushunib turibsizlarmi? 200 tonli. Bu misol qilib aytyapman. То есть protsentlarini tushunishlaringiz uchun. Mana, bolalar, специально sizlar uchun shu joyni o'zida stop qilib, kanaldan, Genius Trade o'zimizni kanalimizdan telefonimdan skrinshot qilib, qaranglar, числа largacha turibdi. 11-aprel 25-yil. Mana, ko'rsanglar bo'ladi. Toilet Club birinchi o'rinda. Menda mana bu top 3 ta gift bor, o'shalar menda juda ko'p. Hali-haligacha turibdi. Yaqinda bitta video chiqaruvdim. O'sha yerda ham ko'rgan edingizlar, mana shu giftlar bor. Hammasi mana bor. Mana, ko'rsanglar bo'ladi. Toilet Clubda 60 476% yillik bo'lsa, buni 365 ga bo'lsanglar, bir kunga 160% bo'ladi. То есть 24 soat mana shu gift mana shu joyda tursa, ertangi kunga уже 24 soatdan keyin 1,5 barobarda ko'payadi. То есть, masalan, 100 ton qo'ysanglar, ertaga mana shu yerda sizlar, mana shu yerdan sizlarga 150 ton qo'shiladi ustiga, 150 ton, 160 ton qo'shiladi degani. Tushundinglar? Mana, специально sizlar uchun skrinshot qilib, полностью ko'rsatilgan. Endi yana qaytib o'sha videomizga qaytamiz. Nima demoqchiman? Masalan, MRKTda ham, Portalsda ham vaqtda juda katta protsent bo'lgan, hozir tushgan. И u yerda ham ko'tarilishi, tushishi bor. Lekin ularda в основном долгосрочный qilingan. Lekin bularda долгосрочный emas, такой краткосрочный, lekin bularni, ой, MRKT bilan Portalsda qimor bor. Ulardan foyda qilsa ham, ular mana shu foydani beradi bizaga. Lekin tunnelda unaqa narsa yo'q. Stavka, mitavka, hech nima yo'q. Даже arendasi bor edi. Eslaringizda bo'lsa, mana bu yerda arenda bor edi, lease degan. O'sha haqida video olmoqchi edim. Mana, yopishibdi. Bugun уже yo'q o'sha. U ham zo'r tema edi, реально. Endi yo'q. Va bu vaqtida mana shu staking ham, mana shu giftlar bo'yicha ham zo'r tema bo'lgan. Man qaysi gift qo'ygan bo'lsam, bemalol hammasini narxi плюс-минус chiquvdi. То есть puli chiquvdi и plyus giftlari ham o'zlaringizda qoladi. То есть o'zlaringiz ham chiqarib olsanglar ham, sotsanglar, ishlatsanglar bemalol bo'ladi. Staking degani bu mana bu bankka borib pul qo'yasizlar-yu, xuddi shunaqa narsa. Bu yerda ham xuddi shunaqa narsa bo'lgan, просто bu yerda protsenti ko'payib ketgan vaqtida. Xo'p, tunnel haqida ham gapirib berdim. Hozir lekin o'lgan. Bu yerda hozir hech nima yo'q. Katta qarab tursanglar bo'ladi, bir xil paytlar kimdir, masalan, deylik, pul tashlasa, даже хотя бы 100 so'm tashlasa ham, masalan, deylik, 10 ta odam 10 ta o'ndanmi, deylik, bilmayman, nimadir bo'lib qolishi mumkin. Chunki, masalan, bugun giftlarni ham narxi просто так ka, ishonasizlarmi, yo'qmi, juda ko'p o'sgan. Hozir sizlarga ko'rsataman. Mana, ko'rsanglar bo'ladi. Nima bu ahvol? Просто так mana bu бабочка larga 34% ga bir kunda narxi oshdi. Просто так. Mana bu gullarga ham ko'rasizlar, 15%. Nima demoqchiman? Bu yerda ham shunaqa vaqt bo'lishi mumkinki, kimdir nimadir qildi и shundoq, masalan, salgina pul tashladi, тем более bu yerda qaranglar. Ion Gemda atigi 15 ta turibdi. Masalan, Ion Gemlaringiz bo'lsa, agar o'sha kuni ko'rsanglar, mana bu yerda katta protsent turibdi. Deylik, mana bu gift bu yerga tashlashlaringizni, то есть 25 ta yulduz plyus chiqarishlaringizni, buni komissiyasi 0,1 ton, buni komissiyasi hammasini minus qilib, o'sha окупация qilaman deb hisoblasanglar, то есть uni конкретно kalkulyatsiya qilib hisoblash mumkin. Chunki bu yerda aniq-tiniq ko'rsatadi. Qancha pul bor, qancha nima bor. Masalan, kirsanglar, mana bu pastda ko'rsatadi mana. Mana bu yerda chiqadi. Mana bu yerda hozir hech nima yo'q, lekin qo'shilsa man будущий ga aytyapman. Masalan, deylik, kimdir nimadir qilib, yana mana shu narsa популярный bo'lsa avvalgiday, shunday ko'rsanglar bo'ladi, o'zlaringiz hisoblasanglar bo'ladi. Mana. Xo'p. Bo'ldi, tunnel haqida ham gapirib berdim sizlarga. Xo'p, bolalar, kelinglar, bitta заключение qilamiz. Mana sizlarga полностью uchala market haqida ham gapirib berdim. Staking haqida полностью chuqur gapirib berdim. Ko'rsanglar bo'ladi, foizlar katta. Hali ham mana 134%, ну baribir ham bu katta, chunki bir yildan keyin, deylik, masalan, hammasi birga bir bo'lsa, то есть hech nima o'zgarmagan bo'lsa agar, keyingi yil, masalan, sizlarda, masalan, deylik, 10 100 ton kiritgan bo'lsanglar, 134 ton ustiga qo'shiladi. Tushunasizlar? Masalan deb aytyapman. Bu любой summaga tegishli, просто man sizlarga protsentni ishlashini ko'rsatyapman. Protsent bu juda zo'r narsa, mana shu staking. Реально aytaman, man vaqtida tunneldan qanaqa so'qqa qilganim haqida ham gapirib berdim. Shuning uchun, bolalar, lekin yana bitta muhim narsa, bir xil staking joylar bor. Masalan, har xil, endi man nomlarini aytmay, Telegram giftlarda ham, masalan, Telegram mana bu подарка larida ham bor qimorlar. То есть boshqa bular emas, bular marketlarda emas, boshqa отдельный площадка lar bor. Faqat mana shu stavkalarga qilib ishlangan. То есть qimor qilib ishlangan. Ularda ham, masalan, bir xillarda staking bor. Ularda ham vaqtda juda katta хайп bo'lgan. Реально. Lekin hozirga kelib, masalan, o'lgan. Endi chiqarib olish uchun ham, masalan, kam pul emas. Masalan, arzon-arzon giftlar tashlagan bo'lsanglar, реально aytaman, bolalar, qoplamaydi. Shuning uchun giftlaringiz bo'lsa, staking qilmoqchi bo'lsanglar, maslahatim, birinchidan, kattaroq bo'lsin summasi giftlaringizni. Чтобы mana bu 0,1 ton, masalan, deylik, bitta gift 100 tonlik. Qanaqa расход laringiz bo'ladi? O'sha giftni площадка ga tashlash uchun 25 ta yulduz, chiqarish uchun 0,2 yulduz, 0,2 ton yo bo'lmasa 0,25 ton. То есть MRKTda 0,25 ton, portalda, adashmasam, 0,2 ton chiqarish uchun. Endi bu hozirgi paytda, lekin bu ham qimirlab turadi. Bu ham baribir расход nima bo'lsa ham. Masalan, bitta keyin sizlarga misol qilib aytaman, ko'rsataman-da, чтобы наглядно bir tushunishlaringiz uchun. Deylik, masalan, bitta gift kiritdingizlar 100 tonli, 100 ton. Unga qanaqa расход bo'ladi? 25 ta yulduz kiritish uchun 0 20 yo 0,25 ton chiqarishga. Yana xuddi shu 100 tonga faqat bitta gift emas, deylik, 2 tonli 50 ta gift. Endi hisoblanglar. Masalan, 100 tonga eng минимальный o'ylaylik, плюс-минус 50 ta gift. Arzon giftlardan, deylik, endi 2 tondan hisoblayapmiz, 50 ta gift. Yulduzlarni, bitta yulduzni o'zini hisoblaymiz. Faqat yulduz. Qaranglar, 1250 ta yulduz yo'qotasizlar faqat mana shu 50 ta giftni площадка ga tashlash uchun. Mana shu ham katta расход. Bu kam pul emas. Endi tonda hisoblaymiz. Yana tonda, masalan, deylik, sotmadinglar, o'sha giftlarni qaytarib chiqarmoqchisizlar площадка lardan, deylik, profillaringizga. Yana ketdi bu yerda 0,2 tondan, endi 0,2 ton yoki 0,25 ton bunday emas, mana, deylik. Xo'p, 50 ta ko'paytiramiz 0,2. Mana 10 ton ketadi. Endi sizlarga savol: 100 ton kiritdinglar, 10 ton foyda qilasizlarmi, yo'qmi? Lekin 10 ton yo'qotasizlar chiqarish uchun. Tushunyapsizlarmi? Shuning uchun mayda giftlarni kiritishdan agar sotmasanglar, foydasi yo'q. Bu anaqaga, nima deydi? Stakingga. Shunga, bolalar, ishlashdan oldin yaxshilab o'zlaringiz. Kalkulyatsiya qilib, mana shunaqa manga o'xshab hisob-kitob qilib, o'ylab, keyin ish qilinglar. Bo'ldi. Hammaga katta rahmat, vaqtlaringizni ayamaganlaringiz uchun. Layk bosinglar, bu juda muhim. Endi xohlasanglar dizlayk bosinglar, menga farqi yo'q. Просто оценить qilinglar demoqchiman. Komment yozinglar, nima qilish kerak, qanaqa qilish kerak, biron temalaringiz bo'lsa, nima haqida video olishim kerak, bo'ldi. Подписка bosasizlarmi, bosmaysizlarmi, o'zlaringiz qaranglar. Hammaga katta rahmat, sog' bo'linglar.